Ayollarimizni to'yga boradigan bo'lsa, hozir go'zallik salonidan borib, go'zallik salonidan to'yga ketyapti. Go'zallik salonidan chiqqan xotinni eri tanimay o'tiribdi, kim ekan deb. Shunaqangi kraskalarni chapilab, sochlarini jamalay qilyapti. A bu Xudodan qo'rqmaydimi bu? Qorinur Rashidni ayollari Zubayda, Alloh rahmat qilsin, mana shu ayol haramda o'zlarini xos xonalarida o'tirsalar, Horunur Rashidni bir qullari shu haramga bir xizmat bilan, yumush bilan bilmagan holatda kirib qolgan ekanlar. Shu qul kirgan paytda Zubayda, Horunur Rashidni ayollari haramda bosh yalang o'tirgan ekanlar. Boyagi qul kirgandan keyin, "Chiq, nimaga kirding? Nega ogohlantirmading? Nega bir xabar bermading? Nega taqillatmasdan kirding? Chiq, chiq" deb boyagi qulni chiqarib yuborib, boshiga ro'molni o'rab, shu bo'yi yig'lashni boshlabdi. "Ey Parvardigor, men bu erkakka sochimni ataylab ko'rsatganim yo'q. To'satdan kirib qoldi, men bilmay qoldim. Agar bilganimda men boshyalang o'tirmas edim, Parvardigor, meni azobga giribtor qilma. Erta shu gunohim uchun meni do'zaxga tiqmagin" deb yig'laverib, oxiri nomahram erkakni ko'zi tushgan soch bilan Allohga qandoq namoz o'qiyman deb sochini qirdirib tashlagan tagimini. Bugungi ayollari sho'riga sho'rva to'kilmayaptimi? Sho'ri qurimayaptimi, azizlar? Ro'mol o'ramay qo'ydi-ku o'zbek ayoli. Yana o'zi baloga yo'liqqani yetmaganday, o'sha to'yga ketayotgan paytda 7, 8, 5 yashar qizini ham olib borib turib, o'sha go'zallik salonida sochlarini jamalay qilib, kiprik ulatib, labini pomada bilan surab, qo'liga lak surab, o'sha qizni ham yo'ldan uryapti. O'zi Xudo urib bo'lgan edi, uni ham Xudo urg'izyapti. Erta nima bo'ladi bu millatimizni taqdiri, onalarimizni fazilati, onalarimizni sabri qayerda qoladi?